Assalomu alaykum hammaga. Longer magnit modellarimizdan ishlab chiqarib qo'ydik. Hozirda qo'limizda bori shular. Buni eng asosiysi toza koja, choklar 100% qo'l mehnati, oddiy ip emas. Mana bunaqa mumli voskli ipdan foydalanamiz. Razmerlari 19 ga 8.7 chiqadi. Qo'lda turganda juda ham ixcham, erkaklarimiz uchun ham, ayollarimiz uchun ham hamma rangidan bor. Har bitta o'sha karta otsekiga joyiga bemalol ikkitadan karta sig'adi. Tushib qolmaydi. Har bitta pul soladigan joyiga bemalol bir pochkadan pul sig'adi. Har xil rangidan bor. Ko'k rangidan 100% qo'l mehnati bular. Mashinkada tikilmaydi. Yashil, jigari, undan tashqari bordoviy. Bizda ham ayollarimiz ham erkaklar orasida bordoviy sotilyapti. Undan tashqari shu yashil rangidan и qora rangdan ko'p sotiladigan и yarki ranglarni yaxshi ko'rgani uchun ayollarimizga eng ko'p qizildan ham ko'p ishlab chiqarib qo'yganmiz. Bemalol donaga ham, kolitsevaga ham zakaz bersangiz bo'ladi. Undan tashqari qaymoq rangidan. O'tgan safar skidkaga ulgura olmay qolganlar bor edi. Bu safar ham skidka qilamiz, faqat bir dona emas, ikkita olganga skidka qilib beramiz.